Assalamu alaikum, efirde TTV Yangilikler informasyon dasturi, studiyada Dinora Rahimova. Kuni kecha xalq deputatlari Beruniy tuman kengashining navbatdagi 80-inchi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya tafsilotlari hamkasbim lavhasida. Sessiyada saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida tumanda amalga oshirilgan ishlar hamda saxovat va ko'mak jamg'armasiga kelib tushgan mablag'larning maqsadli sarflanishi, tumanda qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer maydonlaridan samarali foydalanish va hududlarda ixtisoslashtirilgan holda fermer xo'jaliklarini tashkil etish maqsadida tuman hokimligi zaxira yer fondi hisobidagi yerlarni ochiq elektron tanloviga chiqarish loyihalarini ko'rib chiqish, yuzasidan berilgan takliflarni muhokama etish. Beruniy tumanida 2023 yil ochiq budjet axborot portali orqali jamoatchilik fikri asosida eng ko'p ovoz to'plab g'olib bo'lgan loyihalar bo'yicha olib borilayotgan ishlar to'g'risida ma'ruzachalar tinglandi. Shuningdek, xalq deputatlari kengashi Beruniy shahar ijroiya komitasining 1970 yil 17 avgustdagi 17 sonli bayoniga tuzatish kiritish va kengash kotibiyati bosh mutaxassisini tayinlash masalasi ko'rildi. 2024 yil yoshlar va biznesni qo'llab-quvvatlash yili munosabati bilan Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tumani bo'linmasi tomonidan To'rtko'l tibbiyot kollejida tadbir tashkil qilindi. Tadbirda bo'linma rahbari Jonibek Settiyev, tuman bosh imom xatibi Davlatnazar Qilichev va boshqa bir qator tashkilot mas'ul xodimlari va tibbiyot kollej o'qituvchi hamda o'quvchilar ishtirok etishdi. Tadbirda mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, eng avvalo inson qadri uchun qabul qilinayotgan qaror va farmonlarning mazmun-mohiyati to'g'risida sharhli tushunchalar berib o'tildi. Xorazm viloyati Urganch shahridagi 16-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shior ostida mahallada du-du gap ma'naviy ma'rifiy madaniy musiqiy tadbiri bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekistonni bunyod etish yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar hamda erishilayotgan yutuqlarni xalqimizga aniq hayotiy misollar va dalillar orqali sodda va tushunarli shaklda yetkazish, aholining kayfiyatini ko'tarish va daxldorligini oshirish maqsad qilingan tadbirda Xorazm viloyati musiqali drama teatri rejissori, Mehnat Shuhrati ordeni sohibi Odamboy Abdullayev, O'zbekiston xalq artisti Gulora Rahimova va boshqa ma'naviyat targ'ibot guruhi a'zolari hamda o'qituvchi va o'quvchilar ishtirok etishdi. Prezidentimizning 2023 yil 22 dekabrdagi o'tkazgan ma'naviyat kengashi video selektorida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida joylarda yangi hayot uchun yangi O'zbekiston shiori ostida mahallada du-du gap tadbirlari ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Bunday tadbirlarda vohamizni taniqli shoirlari, yozuvchilari, olimlar, teatr aktyorlari faol qatnashib xalqimizga o'zlarining chiqishlari bilan xalqimizni kayfiyatlarini ko'tarib, yurtimizda bo'layotgan o'zgarishlar, islohotlar haqida ularga tushuntirib berishmoqda. Bunday tadbirlar kelajakda yoshlarimizni yuksak ma'naviyatli, xalqimiz uchun kerakli inson bo'lib yetishishlarida katta ahamiyat kasb etadi. Tadbirda so'zga chiqqanlar yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, yoshlar, ular uchun yaratilib berilayotgan shart-sharoit va imkoniyatlar haqida gapirishdi. To'rtko'l tuman axborot kutubxona markazi o'quv zalida ilmli ayol jamiyat ko'zgusi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Davra suhbati haqida batafsil hamkasbim hikoya qiladi. Bo'lib o'tgan davra suhbatida tuman xotin-qizlar bo'limi boshlig'i tuman hokimi o'rinbosari Inobat Jumabayeva, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev, otinoyi mehnat faxriysi Nurposhsha Matniyazova, To'rtko'l nomad tuman gazetasi muharriri, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston yozuvchilar uyushmasi a'zosi O'g'iljon Nurullayeva, tuman axborot kutubxona markazi mutaxassisi Munavvara Yusupova, Toshkent mahalla fuqarolar yig'ini mahalla raisi Murodboy Matkarimov hamda mahalla faollari qatnashdilar. So'zga chiqqanlar o'zlarining hayot yo'llari, ijodiy faoliyati, xotin-qizlar uchun yurtimizda yaratilayotgan shart-sharoit va imkoniyatlar haqida gapirishdi. Tadbir yakunida tuman axborot kutubxona markazi ma'muriyati tomonidan faxriy ayol-qizlarga kitoblar sovg'a qilindi. Xalq va armiya bir tanu bir jon tamoyili asosida Xorazm viloyati Yangiariq tumani vakillar mahallasida joylashgan 22-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tadbir tashkil qilindi.
Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shior ostida mahallada duduv gap ma'naviy ma'rifiy tadbirlari doirasida xalq va armiya bir tanu bir jon tamoyili asosida ma'naviy ma'rifiy musiqiy madaniy tadbirlar davom etmoqda. Tadbir davomida ma'naviyat targ'ibot guruhi a'zolari yangi O'zbekistonni barpo etish borasidagi sa'y-harakatlar, yurtimizda harbiy xizmatning obro'-e'tiborini, yoshlarimiz qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachi sizdek olijanob kasbga hurmat ehtirom hissini yanada kuchaytirish haqida so'z yuritdilar. Yangiyurt tumani vakillar mahallasida katta tadbir o'tkazilyapti. Bu tadbirda mahalla nuraniylari, mahalla oqsoqollari va mahalla faollari keng ishtirok etib kelmoqda. Bunda mahallamizda barcha qilingan ishlar va qilinajak ishlar ham tahlil ham qilinyapti. Mahallamızdaki mahalladaşlarımızın fikirleri, muhterem prezidentimiz alıp kuratırken istafatları ve hepsi kursan ve muhterem prezidentimizin şu kılıyatken işleri, teşebbüslerini berçe mahalladaşlarımız kollab kuvvetliydi. Hazır ki tedbirimizde mahallemizi şu faalları hem de tedbirimizde Yangiyurt'un 37 insanlı umum orta ta'lim mektep okulçularının çıkışları ve köngül açar musiki tedbirler devam etti. Tadbir davomida bolalar musiqa va san'at maktab o'quvchilari hamda madaniyat xodimlari tomonidan vatanparvarlik, shukronalik va ko'ngilochar mavzularda qo'shiqlar ijro qilindi hamda viktorina savollarga javob berib sovg'alar olishdi. Joriy yilning mart oyida Mudofaa vazirligi miqyosida chempionatlar o'tkazilishi yurt himoyasida turgan mart o'g'lonlarning jismoniy kuch va g'ayratini namoyish etishga imkon yaratadi. Musobaqalar oldidan shaxsiy tarkibning tayyorgarlik darajasini tekshirish, final bellashuvlariga eng sara ishtirokchilarni tanlab olish maqsadida Shimoli-g'arbiy harbiy okrugda 10 ta jamoa ishtirokida musobaqalarning saralash bosqichi o'tkazildi. Harbiy okrug sharafini vazirlik miqyosida bo'lib o'tadigan bahslarda himoya qilish kabi mas'uliyatli vazifa endilikda eng sara pahlavonlar zimmasida yotadi. Butun jahon nigohiga tushib, dovrug' va shuhrat qozonayotgan, millionlarni o'ziga mahliyo etayotgan milliy kurash jahonning yuksak ma'naviy qadriyatlaridan biri sifatida o'zining chuqur tarixiy ildizlariga ega bo'lib, harbiy xizmatchilar o'rtasida ham keng ommalashib bormoqda. Kurash musobaqasida kechgan bellashuvlar sara polvonlarning shiddatli va murosasiz bahslariga boy bo'ldi. Bu safar ham 6 vazn toifasida kurash tushgan polvonlar milliy sport turimizning bor jozibasini namoyish eta olishdi. Tosh ko'tarish musobaqasida ishtirokchilar shaxsiy, jamoaviy va shaxsiy jamoaviy tarzda bellashib 16, 24, 32 kg og'irlikdagi toshlarni ikki dastur bo'yicha, ya'ni ikki toshni ikki qo'l bilan ko'krakdan ko'tarish va toshni birinchi va toshni ikkinchi qo'l bilan galma-gal ko'tarishlari shart. Ishtirokchilar 60, 65, 70, 75, 80, 85 kg-gacha va 90 kg-dan yuqori toifalarga ega harbiy sportchilar ortasida o'tkazildi. Olga! O'zida bir qancha sinovlarni jamlashtirgan armiya batalyoni bellashuvi turli relfga ega bo'lgan hudud bo'ylab 1 kilometr masofaga yugurib kelib, yotgan va tek turgan holatlarda quroldan o'q uzishi, ikkinchi bosqichda yugurishi davomida qo'l granatasini aniqlikka uloqtirishi, yo'lda o'rnatilgan sun'iy to'siqlarni yengib o'tishi belgilangan. Ushbu bahslarda sport bilan hamnafas bo'lgan yurt himoyachilari jismoniy barkamolligini namoyish etib, kuchli irodaga ega ekanliklarini isbotlashdi. Pichoqni nishonga aniq uloqtirish bahsida harbiy xizmatchilar sovuq quroldan mohirona foydalanishni namoyon etib, 3, 5, 7, 9 metr uzoqdan nishonlarni yakson etdi. Bunda aniq uloqtirilgan pichoqlar yig'indisi umumiy ballarni hosil qilib, eng ko'p ball yiqqan harbiy xizmatchilar yuqori pog'onadan joy olishdi. Hozirgi kunda mamlakatimizda sportga juda katta e'tibor berilayotgan inobatga olgan holda, mana bugun okrugimizda ommaviy sport musobaqalari o'tkazildi. Jumladan armiya biatloni, tosh ko'tarish, kurash va pichoq uloqtirish sport musobaqalari o'tkazdi. Bunda harbiy qismlardan tayinlangan jamoalar juda yaxshi qatnashdi va faol ishtirok etdi. Kelajakda Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tadigan sport musobaqalarida okrugimiz shanni himoya qilib, faxrli birinchi o'rinlarni egallaydi degan umiddaman. Bir necha kun davom etgan bellashuvlar eng kuchli harbiy sportchilarni aniqlash, ular o'rtasida final bellashuvlarda harbiy okrug sharafini himoya qiladiganlarni saralash imkonini yaratdi. Mana bugun okrugimiz miqyosida ommaviy sport musobaqalarida bizning harbiy qism terma jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladik va O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi bosqichida o'tkaziladigan
müsabakalarına yollanmanı kolge kirettik. Bu müsabakada bizim terma jamoamız faxrli o'rinlarni egallashiga va'da beraman. Va okrugimiz shonini himoya qilamiz. Bellashuvlar yakunlari bo'yicha g'olib va sovrindorlar harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan kubok, diplom va medallar bilan taqdirlandi. Faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritgan ishtirokchilar Mudofaa vazirligi miqyosida bo'lib o'tadigan musobaqaga yo'llanmani qo'lga kiritishdi. Bugün sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.